Assalomu alaykum, yana bir bor kanalimiz mehmonlari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Biz sizlar bilan oldingi videoda o'g'il bolalarni kamdirchasini reglanini boshlaganmiz to'qishda. Mana reglan liniyalarimiz sizlar bilan birga to'qigan. Ikkita oldi. Men shuncha to'qib oldim. Hisoblaymiz. Mana manjetini pastidan hisoblasak 9 santimetr. 9 santimetr. Nimaga 9 santimetr? Chunki ikkala yen qismiga bunaqa manjet to'qimiz yana. Shuni hisobiga hozir 9 santimetr. Keyin aytib o'tadigan narsam bu meni razmerim. Meni razmerimda, menga kerakli razmerda to'qilyapti. Sizlar bu 1 yashargacha bo'lgan bolalarga, 6 oylikdan 1 yashargacha bo'lgan bolalarga sizlar ipiklarni qalinligiga qarab petlarni ko'proq terasizlar yo ozroq terasizlar. Agar kattaroq bolalarga qilsanglar 70-80 qilib ko'paytirishinglar mumkin. Rangini boshqa qilsanglar qiz bolaga ham to'qisanglar bo'ladi. Bu universal. Men hozir to'qib o'ng tarafda. Mana orqa tarafiga kelganman. Orqa tarafini reglanimizda petlasigacha to'qib boraman. Bu yeng to'qilishini sizlarga o'ng qilib to'qimiz ko'rsatib o'taman. Eslatib aytib o'tadigan narsam doim esimdan chiqib qolyapti. Uzr so'rayman kamchiliklarim uchun. To'g'ri tushunasizlar. Izmani har 12 tishda izma ochamiz. Bundan oldingi videoda aytish esimdan chiqib qolgan ekan, yozib qo'ydim. To'g'ri tushungandirsizlar. Mana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 mana izma ochilgan. Men yana 4 qator, 4 ta tish, ya'ni 8 qator to'qidim. Mana teskari pekalar bilan to'qib keldim. Oldidan qaraydigan bo'lsangiz, sizlar belgilab olgan bo'lsanglar уже bilasizlar. Mana bu bizning reglan petlamiz. Bu yog'i yeng petlalarimiz. Endi reglan petlamizni ham teskari to'qib qolgan keyingi reglan petlagacha qolgan petlalar o'ng petlalar bilan to'qiladi. Bu reglangacha. Bu reglanga kelganda reglan liniyamiz, ya'ni mana liniyamizdagi petlamiz ham teskari to'qib, orqa petla teskari bilan to'qiladi. To mana shu yengiga kelgungacha. Bu yengida ham reglan petla teskari to'qilib, bu yoqdagi petlalar o'ng petlalar bilan to'qiladi, yeng petlalari, chunki bizda mana qatichchalar paydo bo'lsin. Bo'lishligi uchun riyatimiz tugaydi. O'ng riyatimizda men reglanimizni ko'rsatib o'taman. Yana ko'paytira olamiz, hech o'zgarishsizlar. Teskari qatorda yana yenglarimiz o'ng to'qiladi. Bizda 2 ta tish bo'lish kerak. 2 ta tish to'qib, o'zinglar oldinglarcha o'ng qator bilan kelib, teskari tarafda to'xtaysizlar. Reglan bu yengimizni ajratamiz. Mana qizlar, men mana 3 ta tishcha to'qib oldi qatorini to'qidim va mana bir oldi tarafini bir tarafini yengigacha teskari petlalar bilan to'qib oldim. Mana o'rtadagi reglan petlami ham teskari qilib to'qiyman. Endi o'rtadagi bizi yeng petlalarimizni yopamiz. O'ng to'qiymiz, bitta, ikkita. Endi birinchi to'qigan petlamiz, ikkinchi to'qiganimizga kidiramiz. Yana bitta o'ng petla to'qiymiz, kidiramiz. O'ng to'qiymiz, kidiramiz. Bu o'zingizlar bilgan ashi bundan burungi videolarda ham yopamiz. Shu usulda yopamiz. Mana yengimiz yopilib ketilyapti va bir yo'lam bu yerda 4-chi tishimiz to'qilib ketilyapti. Ko'ryapsizlarmi? Mana. Bizda 4 ta tish. Shu ko'rinishda yopib reglan liniyamizgacha boramiz yana. Mana shu petlagacha. 1-chi yengimning oxirgi petlalari.
Ana regular linyamızga keldik. Buni teskari to'qib turib, oxirgi yopishimizni yopamiz. Shunda regular linyamiz qisqargan yo'q, yengimiz yopildi. Oshiqcha qattiq tortib yubormanglar, anaqa yig'ishtirilib qoladi. To'qiganinglarda qiyofsinglar, mana bir xilda chiqadi, tekis. Bizda 4 ta tisha bo'ldi. Bo'yin qismidaqa bir xil bo'ldi-da. Endi orqamizni keyingi reglan petliyasigacha bir xil o'zgarishsiz teskari petlalar bilan to'qib boramiz. Buni chiqarib olamiz, chunki teskari qilib to'qib bo'ldi uni. Teskari qilib to'qiymiz va ikkinchi yengni ham xuddi tush ko'rinishda yopib, riyatimizni oxiriga chiqaramiz. Sizlar teskaricha to'qib, reglan liniyadan 2 ta o'ng to'qib, bu yog'ini yopib, hozir ko'rsatganimdek qilib chiqasizlar riyatni boshiga. Mana riyatimni boshiga chiqdim men. Ko'rib turibsizlar. Bu bundoq bo'ladi endi. Santimetrlab aytganda, men kam riyat hisoblayman, ko'proq santimetr bilan ish qilaman. Santimetrlab aytganda, mana meniki 13 santimetr bo'ldi manjetni. Yoqqan buyog'i, manjetni buyog'i 13 santimetr bo'ldi. Endi orqa oldimizni birlashtiramiz. Telegramda ham ko'p so'raysizlar, orqa oldini qanday birlashtiramiz deb. Shu o'rtada aytib ketay, kurchokda ham, spitsada ham to'qilgan narsa bu yoqdan to'qib kelib, mana biz bu yerda yopib oldik-ku, kurchokda yopig'i bo'ladi o'zi. Regular liniyadan bu regular liniyaga olib o'tib birlashtiriladi. Tashab. Hozir yana ko'rsatib o'taman. Spitsamiz tortib olamiz. To'qib boramiz. Reglanimizgacha. Agar sizlar kurchokda to'qib, reglan liniya birlashtirayotgan bo'lsanglar, bolalarni semiz arvoqligiga yo to'qiyotgan ipiklarni qalin yuqaligiga qarab 3ta 5ta petla qo'shasizlar. Spitsada ham shunaqa ipiklarni qalin yuqaligiga, reglaninglarni obyomiga yo bolalaringizni ko'kraga aylanasiga qarab turib petla qo'shiladi. Hozir biz 2ta petla qo'shamiz. Bu petlalarni reglan petlamizni yon boshdan chiqazib qo'shamiz. Mana oxirgi bu reglan petlam. O'ng qilib to'qib, spitsadan chiqazganim yo'q. Ko'rdingizlarmi? Orqasidan yana bitta petla oldim. Bitta petladan 2ta chiqardim. Endi bu tomonini ham oldidan, birinchi oldi tarafdan olamiz mana. Oldi tarafdan olib, o'ng qilib to'qib, chiqazmasdan shu petlarni teva tarafidan kirgizib, yana bitta petla chiqardim. Bizda 2ta petlaga ko'paydi. Ham yengimiz ulandi. Keyingi yengni ham xuddi shunaqa qilib ulab to'qiysiz. Bu qator oxirigacha o'ng petlalar bilan to'qiladi. Teskari qatorimizda faqat 10 qator 10 petlalar bilan to'qib qaytiladi. Faqat 10 petlalar bilan teskari to'qimaymiz. Hozir to'qib borasizlar 10 petlani. Oxirgi reglandan 2ta petla to'qisizlar va bu reglandan ham 2ta petla to'qib, 10 bilan yopasizlar. Orqasini bir xilda 10 qilib to'qib, riyatimizni boshida ko'rishamiz. Mana men to'qib kelib oldim. Bizda mana tishamiz paydo bo'ldi. Endi qizlajonlar oldi qatorda 10 petla, orqa qatorda tez petla qilib 6 qator to'qiladi. 6 qator. Keyin shishka uzorimizga o'tamiz. Mana 6 qator to'qib keldim men. 3ta o'ng, 3ta ters degani bu bizda. Endi biz gulimizni boshlaymiz chiqazishni. Gulimizni raporti 4ta petlardan turadi plus bitta gulda simetriyasi uchun. Ya'ni petlalarimiz plankalarimizdan tashqari petlalarimizni soni 4 ga bo'linishi kerak va bitta oshiqcha petla qo'shib qo'yishimiz kerak. Menda
Flankalarımdan taşqarı 109 da petli bor. 108 da petliyamız törge bölünadı. Bitti simetri üçün. Qoşmadım ham, omadım ham. Bizde toluq petli boldı. Endi uzorumuz çıxaramız. Şişkamızı. Ham bu qatorda izma açamız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 da 12 da degani bu. 2 tane bir sanadım. 1, 2 da. Krom kabımız bilan 3 ta bo'ldi. Nakta olamiz. 2 ta petlani bir qilib 10 to'qiymiz. Va yana 2 ta 10 petlalarimiz. Mana. Endi gulimiz boshlanadi. Sizga yaqinroq qo'yib. Mana. Bitta petlamizni chiqazamiz. Bo'shatamiz. Bitta, 2 ta, 3 ta 4 tane boşalttım mana. Ve mana ilmoğumuzu alıp orkası ötkizdik. Törele petlerimiz mana boşalttım. İpimizi alıp çıkaramız. Mana. Şimdi 3'te tokuyumuz bitti. 2'te 3'te 10 petle tokuyumuz. Ve koy varamız. Yani 2'te petlerimiz çıktı. Üçüncüsü, törencisi mana keyingi petlerini alamız. Alıp mana 4 ta petle qo'shib to'qiladim mana. 4 ta petle qoladi o'rtasida mana shu. Mana ilmog'imiz chiqadi. Endi yana 3 ta petle to'qiymiz. Riyatimiz oxirigacha xuddi shu davom etadi. 3 ta 10 petle. Buni bunday qilsanglar ham bo'ladi mana. Sana 1 2 3 4. 4 tani bo'shatib olasiz. 3 mana 4. Ko'rdinglar? Kirgizamiz. 3'te 10. Qiyin joyi yo'q, oddiy. Qanaqadir huzur bag'ishlaydigan gullardan men uchun juda ham chiroyli chiqadi. Mana. 3'te 10. Riyatimiz oxirigacha shu holatda boriladi. Riyatimiz oxirida men sizlarga yana ko'rsataman. Riyatimiz oxirigacha hech qanaqa o'zgarish yo'q. 3 ta 10 bitta petlayamiz mana 4 ta ipini qo'yib yuborib 5-inchisiga tiqib 10 to'qiymiz. Qatorda oxirigacha shu holatda bo'ladi. Mana shishkalarimiz o'sha ko'rinishni boshladi. To'qib kelamiz. Qatorimiz oxiriga keldik. Men birinchi qatorda ko'rsatayotdim sizlarga. U videoyim o'chib ketib qoldi. Afsus endi. Bo'lar ish bo'ldi xullas. Mana shu joyga keldik biz. Mana shu joyga. Birinchi qatordagi daqa. Qo'yib yuboramiz. 3 ta petla 3 ta petla to'qib bo'lganman. 1 2 3 mana 4 tani qo'yib yubordim. To'qidim. 3'te 11, 2, 3. Mana oxirgi petlamizni qo'yib yuboramiz. 4'te petla bo'shatib, 5-inchisiga hammasini bir qilib to'qiymiz. Bo'ldi. Endi plankamiz o'zimizni 7'te. Endi bu va boshqa qatorlarda 2 ta plankadan tashqari qolgan hammasi bir xilda teskari to'qiladi. Teskari to'qib boramiz. 1-qator, 2-qator o'ng qaytamiz. Hech o'zgarishsiz oddiy o'ng. 3-qator teskari qator, 4-qator o'ng petla, 5-qator teskari qator bo'ladi. Sanaganingizda ham bilinadi. Men hozir 5 qator to'qib, 6-qatorda gulimizni uzorimizni oxirini davom ettiramiz. Mana to'qib keldik. 5 qator mana 1 2 3 4 mana 5ni ko'rdinglar. 5 qator bir xilda paypoqchoq, ya'ni oldida 10 qator, orqada teskari qator. Teskari qaytdik, 10 bordik, teskari qaytdik, 10 bordik, teskari qaytdik. 3 marta orqa, 2 marta oldi qator to'qildi mana hisobda. Endi gulimizni davomini to'qiymiz. 6 ta plank, 7 ta plankamiz. Partiden
Endi ikkita o'ng petli to'qiymiz. Ko'ramiz, mana shishkamizning o'rtasidagi 3-chi petlamiz, ko'ryapsizlarmi? Endi shuni qo'yib yuboramiz 4 ta. 1 2 3 4 tani qo'yib yuboramiz. 5-inchisiga spisamizni kirgizib petla olamiz. Endi 3 ta to'qiymiz. 1 2 3 Yana mana keyingi shishkaning o'rtasiga keldim. O'rtasiga petlarni qo'yib yuboramiz. 2 ta, 3 ta, mana 4 tani qo'yib yuborib, 5-inchisini ilib olamizda, petla olib chiqamiz. 1 ta, 2 ta, 3 ta qo'yib yuboramiz. Xullas shunaqa qilib davom etadi. Har 6-chi qatorda raportimiz almashadi. Mana shishkalarimiz. Mana birinchi petlada qilganmiz, keyin 3-chi petlada shishka qildik. Keyin yana 1 da, keyin yana 3 da. Har shishka qilgan qatorimizdan keyin 5 qator to'g'ri chak to'qib olamiz. Shu ko'rinishda o'zingizlarga kerakli santimetrda to'qisizlar. Men mana 1 2 3 4 5 mana 6-chi shishkani chiqaryapman. 7 8 9 10 qilib 10 ta shishka chiqaraman. Yana ko'raman, balkim 9 tada qolar. Bu yerda biz 4-chi izmani ochganmiz. 5-chi izmani ochgandan keyin tugatamiz. Manjetqaga o'tamiz. Agar 10 tagacha meni izmam ochilib qolsa, santimetrim yetib qolsa, men yoparaman, ko'rsataman yana uni. Sizlar ham o'zingizlar ko'ringlar. Agar sizlar kattaroq bolalarga to'qiyotgan bo'lsangiz, buni 12 ta emas 14 ta qilsanglar bo'ladi, 13 tada bir qilsanglar bo'ladi. Ashunda oralig'i sal ko'payib, santimetri ko'proq bo'ladi. Bizda mana hozir 4 ta izmamiz ochilgan. Bu safar oxirimizda qaranglar, 3 ta petlamizdan keyin 4 tani bo'shatib, 5-inchisiga ilib olamiz va petla olib chiqamiz, 9 va 2 ta 10 petlamiz qoladi. Raportimiz xuddi shunaqa qaytalanaveradi. Bu aytganimdek, o'zingizlarga kerakli razmerda bo'lgungacha. Oxirida yana 4 qator manjet qilamiz, ungacha to'qib boramiz. Xuddi shu 5 qator to'g'ri chak, 1 qator shishka qilamiz. 5 qator to'g'ri chak, 1 qator shishka qilamiz. Faqat shishkalarimiz almashib turadi, mana ko'rib turibsizlar. Tushunmagan savolinglarda yana so'rarsizlar. Mana qizlar jonlar, to'qib kelib oldim. Bu yerda 9 ta shishka ochdim. Mana hozir ko'rasizlar. Bu yerda mana bir yo'la izma ham ochildi. Bu 5-inchi izmamiz va shishkamizni chiqazdim. Endi bir qator teskari to'qib turib, keyingi qatordan tishchalarimizni chiqazamiz. Hozir mana orqasidaman. Orqa qatorda teskari qilib qaytamizda. Keyin 3 qator, ya'ni 6 qator 3 ta tish mana shishkalar chiqaramiz. Va orqa tomonga kelganda ham 4-chi shishkani chiqazamiz, ham qatorimizni yopamiz, yopib boramiz shu yerdan. Xuddi yengida qilganimizda mana 3 ta tishni to'qib turib, 4-inchisini ham to'qib, ham yopib ketganimizda yopamiz. Hozir teskari qator to'qimiz. Undan keyin 6 qator 10 petlalar bilan to'qiymiz. 3 ta tish bilan to'qib oldik. Men mana 4 ta tishcha, 3 ta tishchadan keyin teskari qatorda 10 qilib to'qib, ham yopib ketdim. 4 ta tishcha chiqdi. Endi mo iplarimizni yashiramiz. Bu iplarni yashiramiz. Menda shu bitta ipdan shu qoldi. Uzr, kamera uje qorong'i kirib qolganiga xira olishni boshladi. Endi tugmalarini to'g'ri qilib tikamiz. Sizlarga oson bo'ladi. Tishchalarini 12 tani bir sanab tiksanglar chiroyli chiqadi. Tugma tikkanimdan keyingi rasmini ko'rgansizlar, tugma tikilgandagi rasmini. Xudo xolasa yangi videolarda uchrashguncha Allohga omonat bo'linglar. Fikrlaringizni kommentariyalarda yozib qoldirsanglar xursand bo'laman.
Hayır, sağ salamat bo'linglar.